Shohruxxon Ergashev MMA'da jang qiladimi? Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari, siz Shumbola TV kanalidasiz. Agarda kanalimizga birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Professional bokschimiz Shohjahon Ergashev Instagram sahifasi orqali post qoldirdi. Menga Octagon va Underdog juda qulay taklif bilan chiqdi. Bu taklifni rad etish juda ham qiyin. Tez orada sizlarni ajoyib yangilik kutmoqda. Menga nima taklif bilan chiqqan deb o'ylaysiz, deb yozadi Shohjahon Ergashev Instagram sahifasida. Ma'lumot uchun, Octagon MMA janglarini tashkil etuvchi promotion hisoblanadi. Katta ehtimol bilan promotionlar bokschiga MMA bo'yicha ko'rgazmali shou jangda ishtirok etishni taklifini bildirgan bo'lishi mumkin. Tez orada biz Shohjahon Ergashev bilan bu borada bog'lanib, sizlarga to'liq ma'lumot yetkazishga harakat qilamiz. To'liq ma'lumotni bilish uchun kanalimizga podpisatsiya qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Shunda siz birinchilardan bo'lib to'liq ma'lumotni eshitasiz. Ha, aytgancha do'stlar, kommentariyada omad silkasini qoldiraman, o'tib o'z omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Aziz va qadrli obunachilar, nima bo'lganda ham Shohjahon Ergashevga omad tilagan holda biz videorolikimizni yakunlasak. Agarda sizga videorolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, like bilan baholab o'ting. Agarda kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Assalomu alaykum, Sof Savdo internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Minoxidil 800 rubldan sotyapmiz. Saminol semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1,5 ming rubldan boshlanadi. Protein geynerlar 1,5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi, Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi. Qutini ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbehlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlari ham juda kачественный. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib siz nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikin, yo'qmikin deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligiga kerakli hamma narsalarimiz bor. Bemalol zakaz bersangiz bo'ladi.